Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, hurmatli kuzatuvchilar. Namangan Sadoqatdagi traktor texnikalar do'konimizda hozir birma-bir har bir traktorlarimizda ma'lumoti hamda narxlari bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Kimga qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rib boringlar. To'liqroq ma'lumot uchun pastda telefon raqamlarimizni qoldirib ketamiz, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Birinchi bo'lib obzorimizda qo'shimcha agregatlarimizdan boshlaymiz va birma-bir har bir traktorimizning narxlari va ma'lumotini qisqa-qisqa qilib aytib o'tib ketamiz. 1.50lik Xitoyda ishlab chiqarilgan zavodskoy jatkalarimiz kelgan, universal. Narxlari 1100 dollardan qilib beramiz akalar, bizni kuzatib keladigan akalarimiz uchun eng oxirgi narxlari bu. Komplektida har bir narsalari bor. Kardallari, insholari, ramalari, nasozlari hamma yo'q qo'shib beriladi. Xo'sh, traktorlarimiz 11.05larimizda 2025-yil, lekin eski partiyadagi traktorimizda narxi 25 million 500 ming so'mdan, 24 million 400 ming so'mligi ham bor va yangilangan varianti 26 million 500 ming so'mligi ham bor. Xo'sh, 11.35larimiz 47 million so'mdan, bular ham Zubr 42 million so'mdan 11.25larimiz. Bu traktorimiz ham 11.35 traktorimiz bo'ladi. Narxi aytganimdek 47 million so'm. Ikki korpusli Zubr pluglarimiz, bu 2 balon hamda 4 balon Zubrlardan 11.05 gacha tushadi. Narxi 100 dollardan bo'ladi. Ikki korpusli oddiy pluglarimiz narxlari 190 dollardan. 1.80lik yasama chizillarimiz kelgan, narxi 300 dollar qilib beramiz oxirgi narxlarni. Xo'sh, traktorlarning narxini aytishda davom etamiz. 304 traktorimizda eski partiyasi 85 million so'mdan va boshqacha ko'rinishdagi 304imiz 85 million so'mdan. 11.05larimiz aytganimdek 25 million 500 ming so'mdan, 42 million so'mdan 11.25larimiz. Navbatdagi traktorimiz 254larimizda oldingi partiyadagi varianti. 3 portion 25 ot kuchli bo'ladi. Narxlari 70 million so'm. Albatta hamma traktorlarimizda kami bor. 304larimizda oldingi partiyadagi varianti. Narxi 85 million so'mdan. 254larimiz yangi partiya bo'ladi bular. Bartovoy katta korobkali ko'rinishdagi traktorimiz. Narxlari 110 million so'm bo'ladi. Albatta kami bor bu traktorlarimiz. 3 portion 25 ot kuchli bo'ladi. Nega ot kuchi kam, lekin qimmat desalaring, bartovoy variantda katta korobkali avtomat korobka bo'ladi. To'liqroq ma'lumot kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar akalar. 304larimiz 115 million so'mdan, bu ham bartovoy variantda bo'ladi. Hammasini kami bor. 404larimiz 95 million so'mdan, bu ham oldingi partiyani traktorlari bo'ladi. 4 portion 40 ot kuchli. 504larimiz 100 million so'mdan, bu ham oldingi partiya traktorlarimiz. 4 portion 50 ot kuchli. Ma'lumoti qiziq bo'lsa, bemalol telefon raqamlarimizga bog'lansalaring bo'laveradi. 3 korpusli diska pluglarimiz sinovdan o'tgan, ishonchli, traktorga nagruzka bermaydigan pluglarimiz. Narxi 800 dollar qilib beramiz oxirgi narxlarini. 2 korpusli aylanma pluglarimiz, bular hammasi zavodskoy Xitoyda ishlab chiqarilgan bo'ladi. Narxi 900 dollar. 404larimizni bartovoy varianti 120 million so'mdan oxirgi narxlari. Mana shu ko'rinishda ichki bartovoy avtomat korobkali. Bu traktorlarimiz ancha ham baquvvat qilib ishlangan bo'ladi akalar. 4 portion 40 ot kuchli. Bu traktorlarimizda hammasi 60-70 agatlarda yuradi. 254larimizni mini varianti kelgan. Buni ma'lumotini ko'pchilik biladi, bilmaganlar uchun 3 portionli 25 ot kuchli ejektor motor bilan jihozlangan bo'ladi. Salarkaga harakatlanadi. To'rtala balonlari ham birday tortadi. Rollari gidravlika holatda bo'ladi, faqat bir xil agatda. Narxi 68 million so'm qilib beramiz oxirgi narxlarini. 350 to'rlarimiz kelgan, 4 porshinli 35 ot kuchli bo'ladi. Narxi 118 million so'm bo'ladi akalar. Bu traktorimiz ham 354 modelli traktorimiz hisoblanadi. 300 to'rlarimizni narxini aytdik. Kombaynlarimiz qoldi. Kombaynlarimizni begzilli varianti kelgan. Narxlari 75 million so'mdan kami bor. Sholi bug'doy uchun mo'ljallangan mini kombaynlarimiz. Salarkali varianti esa 68 million so'm bo'ladi akalar. Manzilimizni yana bir bor aytib o'tib ketaman. Manzilimiz Namangan Sadoqatda joylashgan Patir bozorida 4-5 kilometr teparog'ida mana shu Pereval yo'lida joylashgan bo'ladi. Kimga qanaqa texnika qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 94lik